öftesinde yaş var. Yaş var iyi, hareket. Bu videoyu izden çıkartmayla her bölüm sınarıken yeşil başlıyor. Albatta kepturuyla. Niye kepturamaz Mahmut'aki? Rahmat Mahmut'aki. Hayır ustaz. Biz kepturamaz Mahmut'aki. Böyle keç kalma yol geçişiyle. Direktörümüz zor adam da şu an. Hayır Mahmut'aki. Bak sünnet. Yürü kal indi. Sünnet, gel duramız bize. Bak, kafa bak. Afamaz mı? Bozum gel duram. Bu yeri kette seni sersen. Kara bir gün. Bak de. Uras yapır yaptı, uzun kurgen ben, yürüyün yakılamış. Öyle. Ya öl, bu kanakadırsan fizike, matematiken imez. Bu. Gela sol. Traktörüydü. Su geçemen diye. Al bu da dostum. Barakalı ağayım. Bildim sen de katil usta. Vay. Bolle, güzel çünlik. Umuz değmiş ha. Bolle. Ben sen bunu. Şöyle. Adam yok yürümeyin. Bu meni tumbuchkam. Xohlagan joyimga qo'yaman. Bo'pti. Jo'rasan qahqirmoqchisan. Sizlarni bilmayman-u, men fizika matematika fakultetiga kiraman. Eshon senchi? Menmi? Fizika matematikaga kiraman. Ha. Senchi Jabbor? Men ham fizika matematikaga. Ha, birga kirar ekamiz. Mana sen qahqirasan. A, o'qish shart emas. Barakalla. Bo'g'ochot tez bordi, ha?
Ey, bunu koyarım, bunu baba çatası var. Ooo dilerim, bu bilem o ki bu, hemen kursa ooo deydi. Sizler yine mi buldu? Hemenlerin fizik ve matematik fakültedeki kırmakçı mı sizler yine? Ha? Sansız kayyok ağam kiramız. Bana bu, cebbörünü açmıyorsun bula. Gırtlık da kara, hoş kavuktuğun ise. Evveli. Sen o zinsan duk, çindeyim mi? Men umma dup emas mı? O zinsan kop mı? Sen o zinsan, çindeyim mi? Menge karaktan o zin poçakını o zin yedirin mi? Men dup emas mı? Çindeyim mi? Koçan! Kaytıp kapin etmeyin. Hey, oldu kıl. Hu! Hey, torta çıkart da atı var ki kutuyorsa. Dizayner kerak. Chizmalarni ko'raylik. Ofisga olib o'ting, bo'lmasa o'tirib gaplashamiz. Bo'pti, kelishdik. Ha, menga qara. Uyda begona bola bor. U yoq bu yoqqa chiqib ketmasin. Ko'z quloq bo'lib turgan, xo'pmi bolam? Xo'p. U bu narsa kerak bo'lsa, shoferni o'zi olib keladi. Xo'p, bolalar. Uncağın kaydın. Karun masaya şiğini kımıysan mı? Fan akın tuğun lakın, fan akın tuğun lakın roman. Go! Tonu ton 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 ton. Malikanı gördük. Şuna kanka açılıp getirdi. Yigitler de oldudan şuna kasıge, muna kasıge, mana muna kasıge. Kuzlarına kamaştırıp gelip durdu bu tüp etti. An şuna! Can canimaz. Menge karı, boy vaçanlıkta menge ham iş topulmak mıken ha? Yora! İyi, hazır. İş on, işini yap. Aha. Kulüple. Aş. Fun like a tune like a fun like a tune like a fun like a tune like a woman. Go. E. Kane. Geldi. Hoştu bir git. Assalamu alaikum. Gelin. Aleyküm. Yevgeni Kliçko şöyle oturadı mı? Yevgeni Kliçko? Yevgeni, Jora. Haa, Jora mı? Ayo, okşa gitken. Otasından kalın üyü bari iken. Order alganlar rayon içki işleri bölümü götsün. Hop, albette et koyman. Bolla, bolla yangilik. Jora, Jora otayından kalın üyü bari iken. Jora, Jora. Oştol, oştol. Hala indi maza kalamız. Jora. O menge karatı durak bu misan mı? Yaş kız, bu neresi kereymez mi? O gapke düşün misan mı? Yo cinli misan? O! Bilmadım. Jora! Mobada senge oğul kereymez mi? Kara, bana beni oğul kılıp olgin. Bir özün uyda zirkip olup kalasan ki. Uyuyunda bir burçaktan durur hemen. Jora, şunu oğul kılasam. Zirkip olasan o. Bana beni oğul kıyın. Ambarhanda durur hemen. Doğrusu Jora. Koy bunu. Sen... Ne be, ha? Nimaga nuqul ma topgan narsa yopishasan? Buni men topdim. Men turman bu yerda. Buncha bidillisan? Ey, bo'ldi qilaring. Nima allaqachon band qilingan? Ollaring narsalaringni, ketdik. Ko'tar.
Dure. Ozgina Umar'ni kutaylik. Borgim kelmayapti. Nimaga dur ko'nglim g'ash. Qayrim g'ash? Ko'nglim. O'rgildim seni ko'nglingdan. Nimaga noshkur bo'lasan? Uyim bor-ku. Mazza emasmi? Dure. Ketdik. Yur, ketdik. Jora, shu desa o'zingni uying bo'lishi baribir zo'rda. Ha, xo'p. Men ser suv qilib sho'ro qilib beraman senga. O'zi ser gapligi yetmaganda yana ser suv qilib sho'ro qilib berasan. Jora, qiz bola qo'shnilaring bormi? Hammasi kampirlar. Shu gap otardik. Sizlar bo'ldir. Na qildim men, yuzlari zebo. Aybim nedir? So'rama aslo. Bu dunyo shunday. Xolaga o'rtog'imni chaqiramanmi? Ha, xolaga o'rtog'imni kimni istasang, sen maktabni a'lo darajada bitirding. Shuning uchun dadang, mamani ko'raylik, ziyofat qilib bermoqchi. Juda chiroyli ekan. O'zi senga hamma narsa yarashadi. Rahmat. Keling bolam. Keling. Qani o'tiring. O'tiring. Bu dargohga kelganingizga ham ancha bo'lib qoldi. Oilangiz to'g'risida hech gaplashmagan ekamiz, bolam. Otangiz nima ish qiladilar? Dadam shopirlar. Shopirlik? Bu juda ham zo'r kasb-ku. Oyingiz nima ish qiladilar? Oyim ham shu. Ular ham shopirlik qiladilarmi? Yo'q. Ular o'qituvchilar. Tushunmadim. Qiziq. O'qituvchimi yo shopirmi oyingiz? Men bolalar uyida katta bo'lganman. Ancha qiyinchilik ko'rgan ekansiz-da, bolam. O'g'il bola o'ziga ishonish kerak. Nimaga erishishi uni o'ziga bog'liq. Voy bolla! Zo'r ekan, ha? Zo'r. Jora, qaysi birsan uni? Bu mi? Ketdi bolla, ketdi! Voy! To'xtalaring! Qo'yvor. Qo'yvordim senga.
Diğer bir dakika. Koy var ya. Sen bor, işini kıl, aralaşma. Men uzun onu adabını berip koyamam. Ha, berasız. Assalamu aleyküm. Wa aleyküm assalam. İşim bitti. Ketsem boladı mı? Otur, aş yiyemez. Otur. Ya rahmat, karnım tok. Otur. Kanı? Bir aşımdan yiyip göreyler. Kanı aşkı karayla. Kanı bolan. Kanı alıyla roştan. Sen ne yemeyebsen? Karnım to. Hovlu'yla yorganıp kaldıysa mı? Hı. Çömüldüz mü? İsip getip kaldıyız mı? Şlankede çömülüş nüme kereği vardı. Havuz bu arada. Hurra! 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 Meyanı kuzun yazdım kamasını. Joranda onu bir yaşım kulalıktı. Anı mı? Vay. Kayırdaki yetim bola bilen kuluşlaşıp aşık maşık oynayıp yürgenmişsen, bize nişarmanda kılıp. Aşık maşık oynayıp yürgenim yok, umanı dostum. Tuzura dost kurup kol gelme senge. Mektebinde kança yakşı boleler durgende, yetimhanede, usken bir bezarı bilen dostlaşırsan mı? Bolam, men tez qaytib kelaman. Xo'p. Ko'p qolib ketmayman, bolam. Uyga ko'z quloq bo'lib turgan. Tushundingmi? Opachayni xafa qilma. Keyin ana u bola yomon bolaga o'xshamaydi. Sen uni. Yana o'shani gapirasiz-da-da. Sen avval gapimni eshitgan o'g'lim. O'qishga ketib qolsang, opachayni kim olib yuradi? Shoferlikka o'qitamiz. Madinani olib yuradi. Uyni xizmatlariga qarashadi. A uyga bitta odam kerak-ku. Tushundingmi? Men aytgan narsalarimni hammasini qilgan o'g'lim, xo'pmi? Bo'pti, xayr. Shofersiz mashinaga o'tirma. Yaxshi borib keling, tezroq keling, dada.
Yo'lda ketayotgandim, seni ko'rib qoldim. Ha, yaxshi. Juda go'zal bo'lib kelibsan, ochilib, sochilib. Rahmat. Umar bilan gaplashmoqchi edim. Umarni nima qilasan? To'g'risini aytsam, Malik Umar seni teng emas. U bir bezor bola. O'qishni ham xohlamadi, maqsadi ham yo'q. Boshingga urasan uni. Puling bo'lsa, mashining bo'lsa, zo'r yigit topolmaysan o'zingga. Men o'zim bilaman nima qilishni. Kim menga tengligini ham o'zim bilaman. Bo'ladi. Marhamat. Yaqin qimmat u. Shuncha pulni qayerdan olaman? Sendan biror pul so'radimi? Qancha ishlashim kerak buning uchun? Yaxshi qiz kerakmi? Qancha ishlaysan? Meni oyligim ber. Ha, ol. Xohlagancha ishlatdim. O'zim ishlab topganman. Keling. Ey, tezroq yur. Yur. Zora! Zora! Zora jon! Biz keldik. Mar mamuladan o'g'irayma? Kamroq narsa olgin. Mashina olaman bo'ldi. Ey, ehtiyot bo'l. Mar qara, mamuni ham olaylik, shirin ekan. Mam buni ham ko'rsatib yuboring. Yulli, mam. Vallo bir mazza qiladigan bo'ldi-da. Voy! Yo'ro xursand bo'ladi endi. Ha, mayli. Hali ham yeb tursanlarmi? O'ylaring tiqilib. Ofitsiant, zupachis kabob. Bor, lekin bor, kelmaymiz. Umar hali ham kelmadi, kutdim, kutdim. Keladi. Hozir u bo'yvachanlikda yashayapti. Lekin aytaman, hozir kelib qoladi. I bo'rin yo'qladek quloq ko'rinadi-da. Qaysi bo'rin? Olmasan surpriz. Hozir la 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 la. Ya, assalomu alaykum, ayshon aka. Ey, qalaysizlar, bolalar? Yaxshimisizlar? Jora tabriklayman. Ko'lasan bu magazinni shuncha qarab qo'limni olsang, Sardor olsinchi. Erta deshamiz. Endi. Ishon o'tir. Jora. Marello, qalaysan? Ha, Jora, dahshatdan ofsan-u? Bilasan u. Tabriklayman, o'rtoq. Rahmat. Ey, bolalar. Tursanglar-chi, diskotekaga borsak-chi. Ha, do'stlar ham boraylik. Hammamiz. Seni qo'ymaydi. Qizlar bilan tanishamiz. Bo'llar. Diskoteka? Diskoteka o'zimiz qutishaveramiz. Shoshma, shoshma, shoshma. Shoshma. Qanaqa bo'lna? Mana. Seni isming kim edi? Alfiya, Alfiya. Asl isming Zulfiya. Zulfiya, Zulfiya. La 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 la. Layla, la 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 la. Sinajonlar kim qopdi? Bizni sog'inib qopdi. Asl ismi kim edi? Zulfiya, Zulfiya. Dolana, dolana. Tog'da o'sgan dolana. Dolana, dolana.
To'xta ejim. Chiqasan u qo'shnim kampir. Rus. Rus tilida aytasan. Tushundingmi? Jo'ri niyat. Bizga kvartiramiz deysan. Ayta olasanmi? Bor. Ha, ye. O'tir joyingga. Здравствуйте, дядя. Где Жора? Жора? Жора нет. И подойди. Я квартирант. Сказали, куда пошел? Нету, сказал, нет. Я тохта не дам сізге. Жора. Мені кешер. Менде айым ек. Хеш кеп тұрмай дейсаңа, ұрып кіріп келді. Қалат ода мекені. Менде кешер айым ек. Ақыр қалмасын түшін. Кім бұ? Білмесем. Әнші, бойын чөзіліпті. Кәтті егер боп қапсан. Мен еғымда. Қамма яны егілі өпсілді. Қаны еқал. Чүмадым? Мұндан бұян бірақ тейді көрмей. Кім бұ жоры? Еқаларым бұ ерді. Кеттіге, өз әшөрен үйізді. Бардак. Sen de odur musun? Bir o zaman cinliliği ki sol yapsan. Oo, sen cinli misin? Salpal oylagi otası onu. Kurnip durduğu kimligi? İflas iken onda. Eğer beni... İflas bulsa hem bitti karımdaşım toplayan değildi. Kursan. Мен сені қарындашың ба? Менде болса кім яғым керексен? Автобусым келмейді. Кеттік енді. Кеч қолдың біләсен мі? Агар яны бір мәтті кеч қолсен, ішіңден құру қолысын. Чүнің мі? Яқшы. Машина қайдашы біләсен мі? Ha, hamani chaqirdim. Sinfdoshlaringni ham yodingdan chiqarma. Shuncha yil birga o'qiding. Joyimiz yetarli, hammaga yetadi. Xolajon, faqat siz ham o'rtoqlaringizni chaqirib qo'ymang, xo'p? Nimaga ekan? O'rtoqlarim uyaladi-deyu ular. Mani ham do'stlarim kelish kerak-ku. Yo'q, voy siz ham ketasiz. Senga hech yo'q deya olmayman-da, qizim. Bo'pti. Sen nima desang-chi, bo'ldi. Voy, rahmat, xolajon. Машинаны яхшы хайдер екенсіз, аке? Қайырды, орган екенсіз?
Bollar uyda direktorimiz zaporojchi bo'lardi. Yuk kelaman deb qochib ketardim. Soqov ekan, ha? Gapirmaydi aka. Oyim bilan opacham avtohalokatga uchragandan beri opacham gapirmay qo'ygan. Doktorlar aytishicha gapirishi kerak edi. Lekin haligacha gapirmayapti. Ketdikmi aka? Tushunganimda gaplashardim. Hozir gaplashamiz. Keling, o'tiring. Yozib ko'rsatmoqchi edim. Necha yil birgamiz ko'zim. Sendansan shubha hamo. Xayolingni chetida Bo'lmag'ur gumon Qiynamagin jonim o'zingni Iltimos yig'ishtir rashqingni Seni bir umrga sevganman Bila turib shu feringni Sen yig'lama Boramizmi? Xatolarim bo'lsa xabar bermang. Sen o'ylama. Sen yig'lama. Dadi zurshadilarmi? Unda nima qilamiz? Qachon uchrashamiz? Maol. Meni yakshanbani sevaman.
Endi ishing bitguncha qo'lingni ko'ksinga qo'yib, xo'p deb turasan. Oye, bilasizmi shular yomon ko'rishimmi? Sudrab olib kelishingizni qarang. Endi yomon ko'rsang ham eshagni amakijon deysan ishing bitguncha. Yangi ishchi kelibdi-ku. Aslana. Voy. Mardikorchilik qilib, bir kisim pul topay debsan-da. Yaxshi, yaxshi. Yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Katta qiz bo'lib qopsan-u. G'irt alvastini o'zi bo'lsan. Somsi. Sen so'q qo'ygan ham qiyin. Qo'lga tushasan u. O'tgan ketganni yo'lim poylab o'tirasan. Yaxshimisiz, bolam? Assalomu alaykum. Kelinjon, yaxshi keldingizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamadingizmi? Rahmat. Endi Murodjon, gap munda ekan. Men sizni oldingizga hech qachon mana bunda mayda chuyda iltimoschalar bilan kelmaganman. Xush kelibsiz. To'g'rimi? To'g'ri. Choyga qarab oling, iltimos. Xo'p. Gapni posgalasi shu. Bittayu bitta yolg'iz o'g'limmi? Bu yil institutga olib kirib qo'yishi shart. Kelinoyi. Meni qo'limdan bunaqa ish kelmaydi. Meni xususiy institutim bo'lmasa, qana qilib olib kirib qo'yaman? Murodjon, baraka topgur. Ha siz o'shada rektor bo'lmasangiz, ha charaq-charaq pul rol o'ynayapti-ku hozir, o'rgili. Opajon, bo'lmagan gap. U zamonlar o'tib ketdi, pulga bitiradigan paytlar. Hozir har bir odam ilmi, bilimi bilan institutga kiryapti. Murodjon, siz meni xafa qilyapsiz. Umrimda oldingizga birinchi marta iltimos bilan qo'limni ko'ksimga qo'yib, boshimni egib keldim. Kelinoyi, meni qo'limdan bunaqa ish kelmaydi. Qo'limni yuvib, qotig'imga urdim. Odam podammas ekansiz, bildingizmi? Bekorga sizni odam deb o'ylabman. Yana amakivachcha deb o'ylabman-a? Tur o'rningdan, ketdik yur. Yuyingni yetkanmi chiqib ketasiz. Yashamagur. Shoshmasangchi. Amakimga paxta qo'yurgan. Yoqib qolsang kuyovlikka olar. Qizi so'quv bo'lsa ham puli ko'p. Hey! Ya bunga. Hey, to'xta. Yaramasan. To'xta. Voy! To'xta, kelay. O'cha o'zingni. O'cha. O'cha. Hey! Sen meni qanaqaligini bilmasang aytma des. Men. Qurib ketdim. Yuring, yashiring. Yuring, yashiring. Yashiring, qursin. Menga qara. Qanaqa nonko'r bo'lasan? Men seni odam deb yuruvdim. Mehmonga ham qo'l ko'taradimi? Sharmanda qilding-ku odamni. Yo'qol ko'zimdan. Yo'qol ko'zimdan dedim. Ko'rmaysan, qani yo'qol. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Bu xonadonga oyog'ingni bosma. Kimimni olsam bo'ladimi? Mana shu ostonadan qadam bosib o'tganingni ko'rmay. Tushundingmi? Gap qaytarmadim. Lekin hozir siz noto'g'ri harakat qildingiz. Bolaning dilini qattiq og'ritdingiz. Opa, sizdan iltimos. Meni oilaviy ishlarimga aralashmaysiz. O'zingizni idish tovonlaringizni bilib yuvib yuravering. Aytmasangiz, idish tovonlarimni bilib-bilib yuvaman. Bir umr xizmatingizni qildim. Bolalaringizni o'z bag'rimga oldim. Mehrimni berdim. Agar Madina bo'lmaganida bir daqiqa ham uyingizda qolmagan bo'lardi.
Umar aka, men uchun hayotda mavqe, mansab hech qanday ahamiyatga ega emas. Nega men odamlarning gapi deb o'z orzu havaslarimdan voz kechishim kerak? Axir men ham bir marta yashayman-ku bu hayotda. Bilasanmi, Malika? Sen juda aqlli qizsan. Go'zalsan. Men esa bir daydiman. Unaqa emas. Seni hayoting chiroyli bo'lishi shart. Sen shunga loyiqsan. Все готово, да, здесь? Все готово. Почему ты не одета? А? Ну все, иду. Давай быстрее, скоро придут. Мы успеем? Успеем. Сейчас. Я пошла тогда одеваться. Иди одевайся. Так, снимаем. Хорошо, спасибо. Ира Палиле. Манабьев Ютриле. Ортала. Анинда, Табрик Суза. Malika xonni eng qadrli bo'lgan mehmonlari, juda ham qadrli bo'lgan mehmonlarga so'z navbatini beramiz. Qanaqa turinglar? Turing. Qani? Qo'lingizga olib oling, mana qo'lingizga oling. Unaqa dovdiramang, qo'lingizga oling. Tabriklayman. Sizga omad tilayman. Doim xursand bo'lib yuring. Bo'ldi. Rahmat sizga. Malikaxon, juda ham go'zal bo'lib ketibsiz. Doim shunday. Rahmat. Xush kelibsizlar. Yigitlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Malikaxon, tabriklayman. Rahmat. O'qishlarga omad, barcha orzularingiz amalga oshsin. Yaxshi tilaklaringiz uchun rahmat, Nodir. Tabriklayman. Rahmat. Baxt tilayman. Rahmat. Malikalarday ochilib yuring. Doimo baxtli bo'ling. O'zingizga teng do'stlaringiz orasida yuring. Hayotda o'rni yo'maydi chudalar bilan o'ralashmang. Adashmasdan o'z tengingizni toping. Voy, bu nima degan? Urushmanglar, bo'ldi. O'ter, gapirmaysan. Nima? Bu nima qilganingiz? Gapingizni oldim kelgan. O'ter. Umar, o'tiring. Shuna, o'tiringlar. Iltimos, urushmanglar, bo'ldi. Yurchi. Shunchaki sevgi, shunchaki du emas, balki muhabbat, shunchaki o'.
مزه قلدلاریم؟ نمگی جمس لی؟ اوی نمیس لیم؟ سین جده زور سن، قهرمان بولدین ده؟ یانگی ماشین این قطلوب بسن کم ده پولی گالدین؟ ده این پولی گالدین؟ اوز این چه زور سن؟ تبرک لیمان والا دست یپر آرگن اوخش گریت کنیم بلا تبرک لیمان سین چه نمگوی نمیرسن؟ اولر نوستو ده گلیت کندی کو نمگی جمسن؟ اوی نه چه؟ Menga ko'z yoshingni qilmagin. Men senga ishonuvdim. Meni sharmanda qilding butun mahallaga. Voy otangni ham onangni yo'qligini bildirmay deb senga shuncha yaxshilik qilsam, qayoqdagi tarbiya ko'rmaganlarni boshlab kelibsan. Uyatsiz. Yoshingdan qiz o'tirmagin menga. Yana o'sha yetim bola bilan uchrashib yuribsanmi? Neydi? Saat neçi buldu? Nima, men senga qoravur bo'lishim kerakmi? Nima qilsam? Bolalar uyda ketdi bo'lgansan-da. Bora Rag'ovga. Pulim yo'q. Nima? Ko'chada yurishga pulim bor. Dadangga. Bitta raqib pulim yo'qmi? O'g'il bola? Mendan pulingni ayadingmi? Umar, pul ber, qaytaraman. Besharingi nima qildi? Pul ber, Umar. Жора? Барухлаген. Юзуни кўрдингми? Ота сўрган. Kecha mendan ham pul so'radi. Otasi ichyapti shekilli.
Men o'qishga borib kelay. O'qimoqchimisan? Qaysi o'qish? Universitet? Kim bo'lmoqchisan? Fizika matematika fakultetiga injener bo'lmoqchiman. Olam. Fizika matematika. Xo'p. Keyin nima karomat ko'rsatasan? Keyin. Qancha puling? Qancha umring ketadi? Men o'z kuchim bilan institutga kirdim. Oilang kim boqadi? Men boqamanmi? Men o'zimnikini ishlamaganman u yoqda. Yarim savolimni yo'qotdim u yoqda. Ana endi sen meni boqasan. Erkaklik, farzandlik burchim bu. Bu gunoh. Yo'q, hoziroq. Borib ishlamasan. Kechqurun sen bilan gaplashaman. Menga qarang, qocha. Bu uyda nima aytganim bo'ladi? Meni aytganimni qilsa bo'lmasa yo'qol. Yo'qol. Assalomu alaykum. Jora yo'q. Yo'qol bu yerdan. Gaplashib olishimiz kerak edi. Sen bilan gaplashgan gapim yo'q. Amaki, oramizda bitta zo'r o'qishga kiruvdi. Senga borib dedi yoqildimi? Menga qara. Ey maras, sen kimsan o'zi? Kecha tuxumdan chiqib menga aql o'rgatmoqchimisan? Ha? Yetiqqan onangni seni. Onamga til tekkizmi? Yo'qol itvachcha. Sen u yerdan kelgan bo'lsang, men tegirmondan chiqqanman. Nima deding? Voy. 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 Senga aql o'rgatishga to'g'ri kelib qopti-ku. Voy. Sal tiling kalta qilish kerak. Ha? Ey. Ke. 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 Voy. Ke. Ke. Ha? Ke. Voy. Ah! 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 Ah!
Nima qilding? Alo, tez yordam. Tez yet. Yo'qol. Sen bu yerga kelmagansan, tushundingmi? Ko'p ko'tda odam bergan savolni qarang. Siz kapalaklar bilan gaplasha olayotgansiz deydi menga. Nima men kapalaymanmi? Kapalakning tilini tushunadigan. Savollarga bir amallab javob berdim. Men bu yerda yirtilib qopdim, Umar aka. Men ketdim. Parkga boraman deb olib chiqdingiz-ku? Oboraman. Keyin Umar aka, sizga nima bo'ldi? Keyin. Alo, oybek, qalaysan? O qayna ana sende lugat bamını? Yaplaşamız. Kemidu! Otangiz ancha yaxshilar. Boya tergovchi keluvdi. Sizni so'radi. Shu yerdan qimillamay o'tirib turarkansiz. Nima bo'ldi? Umar ko'rinmadimi? Yo'q. Telefon qildim, ko'tarmayapti. Hamma yoqni militsiya bosib ketdi. Bo'ldimi? Nimasi bo'ladi? Vaqt kerak. Bolalarga kim o'tirishsin? Tushundingmi? Demak bo'lmabdi-da, ha? Hammasi yaxshi bo'ladi, vaqt kerak.
Ketik. Молодой человек. Здравствуйте. Здравствуйте. Вам кого? Умара Ахмедова. Вы кто? Я следователь. Умара нет. Спасибо. Пожалуйста. Yolg'izlikda qolding sen bugun. Hayotingda qilgan xato uchun. Voz kechib sen hammadan, qora og'uga sen bo'ysinding. Shahardan chiqib ket. O'z hayotingni ado qilding. Onang ko'zlaran yoshga to'ldirib, nolishlaring tovushlaring qoldirib. O'yin qildi taqdir demagin, gumon bo'ldi bunda qolishing. O'yin qildi taqdir demagin, gumon bo'ldi bunda qolishing. Qishloqqa ketdi degandingku? Bormadi akajon. Qayerda yuribdi bo'lmasa? Bilmadim aka, men ham shuni qidirib keldim akajon. Tog'asimisan? Men tug'ishgan tog'asiman aka. Qanaqasiga tog'asisan san? Dedomga qo'ygansan bolani. Qanaqa odamsizlar sizlar? Bo'lishi mumkin emas. Men ishonmayman bu bolani buni qilishiga. Yo'q, ishonmayman. Nima deyapsiz aka? Hozir ba'zilar o'z bolasiga kafolat bera olmaydi. Men kafolat beraman bolalarimga. Ularni go'dakligidan tarbiyalaganman. Yoz. Men hech narsa bilmayman. Yozmayman. Umar tanimaysanmi? Rost, tanimayman uni. Nimaga? Qanaqasiga tanimaysan? Do'stsan-ku bilan. Men baribir hech narsa yozmayman. Qo'limga tushsin u bola. Men uni qamataman. U o'zini o'rtog'i uchun harakat qildi. Do'stini himoya qildi. Yoz. Qilishimiz mumkin bolalar. Ilojini topish kerak. Bir ilojini qilish kerak deysanmi? Sen ilojini qilasanmi? Sen ilojini qilasanmi? Otangga so'zing o'tmadimi? Yo gapirishni xohlamadingmi? Sen o'zi azaldan Umar yomon ko'rarding. Azaldan uni ko'ra olmasding. Sen maras.
Men marazmanmi? Marazmanmi men? O'zi bormasligim kerak edi shu uyga. Sen aytding-ku, bor, bor deb. Mana bordim. Qon hidi kelyapti, qon. Kechayu kunduz, kechayu kunduz o'sha o'sha voqealar ko'zimda o'tadi. Shunda keyin men maraz bo'lamanmi? Umar o'zi. Yoshligidan omadsiz bola ekanda. Nukul kaltaklar ostida qolar edi. Lekin u mag'rur va qalbi pok odam edi. Maqsayam shu do'st uchun qildi-ku. Nima tushunmaysanlar? Nima? Qaysi biri shu ishni qila olasanlar? Qaysi biri? Esingladami? Yaqinda tog'asi keluvdi. Olib ketaman deb. U ketmadi. Biz bir oilamiz. Ajralmaymiz dedi u. O'shanda ketursa bo'larkan. Sen o'ldirding Umar, sen o'ldirding Umar, sen o'ldirding. Sen o'ldirding Umar. Bo'ldi qillaring. Janjaldan foyda yo'q. Undan ko'ra yordam berishni o'ylash kerak. Yosh bolamisanmi? Sen kimsan? Men Umarning do'stiman. Otasi ko'narmikan? Botir chiqsin, shunga qarab ish qilamiz. Sen meni o'g'lim bo'la turib, meni jinoyatga boshlayapsan, o'g'lim? Qanaqa jinoyat, dada? U odam o'ldirgan-ku, o'g'lim? O'lmagan-ku, tirik-ku, dada. U tirik qolgan bo'lsa, Xudo uni bir saqlab qopti. Omadi bor ekan. Aytgansiz-u, hech kim yomon bo'lib tug'ilmaydi deb. Ha, men u bolani shuncha tarbiya qildim, baribir odam bo'lmadi, bildingmi? U bolani yonida ko'rmaysan, yaqin yurmaysan unga.
Yığdılarıyımı? Çıkar. Ben bitti yine toptum. Şimdi misal? Ne kılıyorsan? Ne yokarsan bunu ya? Umar gibi. Kendin işliğini mi söyle? Cinli misal? Yönüme albümünü yapıştırıp koymakçı mısın? Kıdır uydaki bu. Doğru yapar yaptı Batır. Yok kılış gibi bunlar sana. Tuz alıp kaldıyız mı ki? Eğer bize tıl topuşsak... ...Ariza'dan fayda yok. Mene... ...Kama oda çırtaman. Yok al. Oğaziz çırlı bobsiz. Yok al. Bana kara. Sizgen suratlarına, uzunge okşagen nazikkeni. Meni nazik tabiatım. Hali körüsen, seni bakli kıla aladigen şahsaden, o bak tulparladı geledi. Köşkeydi seni tülini tüşün olsam bola. Köşkeydi.
Assalomu alaykum. Sog'liklaringiz yaxshimi? Sen kimsan? Men o'g'lingiz Jorani o'qituvchisi, maktab direktoriman. Ko'rib turibman. Qanaqa tarbiyachisan? Iflos qilmishlaringizdan keyin bola ko'chada qolganini eslaysizmi? Men qo'ldan kelgancha tarbiyaladim, boqdim, ilm berdim. Sen agar tarbiya bergan bo'lsang, davlatdan jaraq-jaraq pul olgansan. Pul? Hech qanday pullarga ularni tarbiyalab bo'lmaydi. Ular yetim bolalar, bir umr ko'cha poylab otam kelarmikan, onam kelarmikan yoki biror qarindoshim toplarmikan deb kutib-kutib ko'ngli singanda alamzada bo'lgan bu bolalarni qanday tarbiya qilish mumkin? Menga qara. Senga nima kerak o'zi? Qo'lim yumshatib, ishini bajarib ketmoqchimisan? Yo'q. Bu sizning ishingiz. Shuncha yil bolani ko'rmadingiz. Endi kelib qancha balolarni orttirdingiz? Menga qara. Pashaday joning qopdi. Agar Umarga biror narsa bo'lsa, yo qamalib ketadigan bo'lsa, men o'zim sirobingni to'g'rilab qo'yaman. Yo'qol. Ha, Jorani boshqa ko'ra olmaysan. U sendan voz kechadi, tushundingmi? Men ketaman. Ket. Jora. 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 Ketasanmi? Sen meni tashlab ketasanmi? Ketsa ketaver. Bo'lmasa eshit. Uchta kun oldin oldimga bir elektr keldi. U elektrikdan o'yin elektr tokini tuzatgan chaqirgan ekan. Ish haqiga ovqatdan aroq qo'ygan ekan. Men shu paytda kirib qoldim. Men xato qildim. Meni kechir o'g'lim. Arizamni qaytarib olaman. Nima qilyapsiz, dada? Bolam. Opangni eslab yuragim siqilyapti-da. Opajoningni na bir dugonasi bor, na bir do'sti bor. O'ynab kulmasa, uyoq-buyoqqa borib sayr qilmasa. Shuncha yoshga kirib qoldi opang. Shu paytgacha birorta sovchi ham kelgani yo'q opangni so'rab. Siqilmang dada, hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Rahmat o'g'lim. Yaxshi yotibdi. Yaxshi dam oling.
Alo. Alo. Qayerdasan Umar? Biz bolalar uyida katta bo'ldik. Eskilar aytgandek, bir mayizni 40 qilib bo'lib yedik. Eshoni rosa kuldirgich bo'ladi. Hoy benesi jag' yopilmaydi. Sardor ko'ngilchan yigit. Oramizda Jo'ra degan yigit ham bor. U o'z kuchi bilan o'qishga kirdi. Bu yerlarda sang'ib yurib, do'stlarimni har birini qanchalik aziz va qadrdon ekanini bildim. Ularni sog'indim. Shunaqa gaplar. Agar menga yana bir bor imkoniyat berilganda boshqacha yashardim. Men xato qildim. Ey ukam. Kichkina bo'lsang ham boshingda ancha-muncha qiyinchiliklarni o'tkazibsan. Lekin yigitchilikda nimalar bo'lmaydi desa. Faqat chidash kerak. Shu yerdan tinch qo'ymalar endi. Oylamaysan sen yig'lamaysan